albatta hammalaringiz e'tiborli bo'ling, chunki bunaqangi joy Toshkent nimasidan topa olmaysiz. Aynan bunaqa narx. To'g'ri. Massajli basseyn, turistik sauna, vabshe dahshat. Juda ham suv. Bu oilangizda basseyn bo'lishi uchun mutlaqo bu taraf ko'rinmaydi. Kalsiy. Mana zal. Zalimiz juda ham katta. Zalimiz juda ham katta. Bu joydan basseynga chiqsa ham bo'lar mana. Mana basseynimiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar, Ravontini kuzatuvchilar. Bugun biz Toshkent tumaniga keldik. Toshkent tumani qayerda aka bu? Ko'ksaroy hududida. Ko'ksaroy hududi, Tuzdor mahallasi. Do'stlar, bu binoyimizni ilgari ham ko'rsatganman. Albatta videoni oxirgacha e'tiborlar ko'rishlarini so'rab qolardik. Bu joylarimiz nijiloy pomeshcheniya hisoblanadi, ya'ni noturar joy. Atroflarda ko'ryapsiz, suv oqimi bor, ya'ni kanalimiz bor, bu yerda besedkalar bor ekan. Ob-havosi juda ham toza bo'lgan hududimiz. Mana bu ko'rib turganingiz o'ng tarafdagi bu qorovulxona, ya'ni kuzatuv kameralari bor. Butun maydon hammasi kuzatuv ostida. Bu yerda ham kirish eshiklarimiz bor. Ana ikki qanotli darvozani ko'ryapsiz. Yuqorida projektor chiroqlari, oyoq osti to'liq burchakka juda ham sifatli qilingan. Hattoki uyning orqa tarafida ham burchakka yo'laklar qilib qo'yilgan va tomdan tushgan suvlar hammasi to'g'ri orqa borib tushadi. Mana bu yerda ikkita sovrimiz bor ekan, ya'ni tapchan deyiladi. Va albatta mana bu ko'rib turgan ariq, mana ob-havo juda ham zo'r, o'rdaklarimiz bor ekan va yozda mana shu ko'rib turgan slanglardan suvlar otilib, ya'ni havoni yana namlantirishga yordam beradi. Uyimiz juda ham sifatli qurilgan. Bu yerda uy sifatida ham yashasa bo'ladi, lekin aytishlaricha bu noturar joy bo'lgani uchun bu yerda klinika yoki shunga o'xshagan nimalar faoliyatlar olib borsa bo'ladi. Bu yerda o'rdaklar uchun maxsus o'zini uychalar qilingan, dam olib o'tirish uchun skameykalar ham qilingan ekan va yo'laklarimiz qirg'oqlarda marmar toshlar bilan bezaklab berilgan. Va albatta mana bu chiroyli gullarni ham nazardan chetda qoldirmaymiz. Uyimizda aynan bu noturar joy binomizda ikkita darvozasi bor, orqa tomonda ham yo'li bor va o'ng tarafimizda ko'rib turganimizda bu letni kuxna. Albatta oldingiz safarda biz video qilganimizda bu yerda ko'p narsalar yo'q edi. Hozirda odam ya'ni yashab turdi, vaqtincha yashab turgani uchun bu yerda ko'p narsa o'zgartirib, mebel texnikalar ham qo'yilgan. Albatta buni e'tibordan chetda qoldirmaysizlar. Videomizga like bosib, kommentariy o'zingizning qoldirasiz. Bu yerda ikkita qozon va nima deydi? Xamir nima qilish uchun, xamir ovqat qilish uchun maxsus nimalar, barbekyu zonalari, kuxna, gaz idish yuvish uchun. Bu yerda tosh qozon bormi? Mana bu joyda kattagina qozonimiz bor. Nechiligi esimda yo'q, lekin tandir o'choqlar ham hammasi mavjud. Va albatta tokni, ya'ni bir xilda ushlab turish uchun katta stabilizatorlar ham o'rnatilgan. Juda ham zo'r remontiga endi gap yo'q. Bu yerda bir yangilanadigan nimasi yo'q, hammasi original o'zining sifatida turibdi do'stlar. Eng yaxshisi, ya'ni o'z uyingizda bog' bo'ladi va qishda ham yozda ham bemalol mana shu bog'da sayr qilgandek dam olsangiz bo'ladi. Oldin ham bu yerlarni biz ko'rsatganmiz, juda ham chiroyli. Albatta videoga like bosib, kommentariyda o'z fikringizni qoldirasiz. Mana tog' toshdan qilingan, nima tog' toshdi, masalan qilingan g'orlarimiz mavjud. Mana qushlar ham olib kelib qo'yilgan ekan. Mana chiroyligina g'orimiz bor. Do'stlar, juda ham chiroyli qilingan. Yuqorida oynaklar qo'yilgan. Xuddi tog'i toshlarning ichida yurgan, g'orda yurgandek bo'lasiz. Bu yerda mana ko'rib turgan joyingizda setkaning o'rnida akvarium bor. Akvariumni ham ko'rsatib o'ring. Akvariumga suv to'ldirib qo'yasiz. Bu ortida ham zal bor. Zaldan ham, bu yerdan ham akvariumdagi baliqlarni kuzatish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Mana bu oyoq ostida chiroyli kafeldan nima qilib to'plib pol qilingan. To'plib pol qilingan ekan. Bu bog'imiz qishda ham, yozda ham mana shunday chiroyli bo'lib ko'rinishga ega bo'ladi. Mana bu yerda yo'lbarslarimiz bor. Tustoq juda ham chiroyli qilingan. Haqiqiy yo'lbarsga o'xshaydi. Eshik romlarimiz eng sifatli plastik romlardan, eshiklardan qilingan do'stlar.
Mana ko'rib turishingiz mumkin, bu yerda mexanizmlar ham juda ham eng sifatlisi qo'yilgan. Mana oldin ko'rsatganimizda bu yerda kuxna yo'q edi. Mana kuxna mebellar qilingan. Patologlarimiz 4,5 metrdan oshiqroq, ya'ni yerdan poldan patologgacha. Mana xaladinliklar qo'yilgan, elektr plitalar, mikrovalnovka pechlar, bu yerda ovqatni tayyorlash uchun uzungina stolimiz bor. Yuqorida konteyner ham o'rnatilgan ekan, mana ko'rishingiz mumkin, hammasi ya'ni qo'shimcha qilingan. Narxi ham shunga yarasha ozgina o'zgartirilgan, albatta buni ham e'tiborga olasizlar. Mana kirganimizda juda ham chiroyli mebel qo'yib qo'yilgan va televizor aboylarni ko'rishingiz mumkin. Pardalar ham o'ziga xos didan tanlangan. Patologda qandil esa xonaga yana ham chiroy bag'ishlab turibdi. Pollarimiz eng sifatli tarketlar yotqizilgan. Mana bu hol qismi, bu yerda ham xonalarga chiqsa bo'ladi. Hozir bir boshdan ko'rsatishga harakat qilaman. Polni pastini ko'rsatib olib va yuqori tomonini ko'rsatishga harakat qilaman. Mana bu esa spalni do'stlar. Juda ham issiqqina xona ekan. Mana mebellarni ko'ryapsiz, eng zamonaviy mebellar qo'yilgan, dush va kabina qilingan. Albatta buni ham e'tiborga olasiz deb umidlamiz. Xonadondan g'ayta 17-18 ga yaqin xonalari bor. Sal o'zingizlar juda ham ko'p. Zinalarimiz eng sifatli parket mahsulotidan, ya'ni zina qilingan, ruchkalarimiz ham nima deydi? Nikel nimasidagi temir bilan, ya'ni bo'yab qo'yilgan. Do'stlar, bu endi esa kattagina spalni qilinibdi. Bu esa zal edi aslida. Ana bu ko'rsatganimiz aynan o'sha sun'iy bog'imizga qaragan akvariumni bu tarafi, ya'ni zal. Bu yerda kuzatuv kameralarini ko'ryapmiz, hammasi ya'ni ulangan, bemalol kuzatib o'tirsangiz bo'ladi, kim keldi, kim ketdi. Uning bahosi aynan bu noturar joy qilingan, lekin hozircha uy sifatida foydalanib turibdi. Bahosi 300 ming dollar. Xonalari ham juda ham ko'p. Yer maydoni adashmasam 22 sotka edi. Agar xotiram pand bermayotgan bo'lsa, bu yerda alohida kamin ham bor, aynan shu xonada. Xonalarimiz kvadrati juda ham katta. Bu yerda alohida sanuzel, ya'ni общий sanuzel, ya'ni hojatxona, kamin ham yo'q qaragan. Mana bu esa yana bitta deski komnata qilsak bo'ladi. Mebellari hammasi yangi mebellar qo'yilgan, deyarli ishlatilmagan. Bu yerda chiroyli vanna bor va bir nechta unitazlar bor ekan, mana do'stlar ko'rishingiz mumkin, BD'lar. Oldin bu yerda ko'rgan bo'lsalar, kichkina unitazlar bor edi. Hozirda BD va unitazga almashtirilgan va dush va kabina qo'yilgan bu yerda. Videoga like bosing, kommentariy qo'shib kirishni qoldirishni unutmang do'stlar. Chunki bunaqangi uylar har doim ham chiqmaydi. Narxi juda ham arzon, 300 ming dollar baholayapmiz. O, bassenda ham suv bor ekan. Men oldin kelganimda suv yo'q edi. Mana bassenga o'tadigan hududimiz. Mana do'stlar. Oyoq osti to'qli pol edi bu yerda. Juda ham issiq mana to'qli pol qilingan. Ana bassen suvni ochsa bo'lmaydimi hozir? Hozir ochib qo'yingmi? Xo'p, mana. Do'stlar, albatta hammasiga e'tiborli bo'ling, chunki bunaqangi joy Toshkent nimasidan topa olmaysiz. Aynan bunaqa narxda. To'g'ri. Bu massajli bassen, massajli hududi, bu yerda katta bassen, maza qilib cho'milasiz. Narxi 300 ming dollar. Shoshiling, albatta sizlarga yaxshi ko'rib oldim. Biz saunaga kirganimizda bu yerda chiroqlar ishlamas edi. Mana bu yerda mana ko'ryapsizlar, o'sha hamma narsa rabochiy holatda turibdi. Bu turistik sauna. Turistik sauna. Vaqti dahshat. Juda ham zo'r. Ana bu oilangizda bassen ko'rishingiz mumkin. Bu tomondan bu taraf ko'rinmaydi. Saunalarni ko'ringlar. Mana dush o'yinlari ham e'tibor beringlar. Albatta videoga like bosasiz, kommentariy bosishingiz qoldiramiz. Juda ham zo'r. 300 ming dollarga bunaqangi joy topsangiz, aytasiz. Bu yerda bir nechta sauna xonalari bor, dush va kabinalar mana ko'ryapsizlar. Dush va xonalar, to'g'ri kabinani xato qildim. Eshiklar, romlari ham bu yerda vannaga mo'ljallangan alyumin profil bilan tayyorlangan. Bu yerda yana ikkita unitas, qo'l yuvish rakvinalar hammasi qilingan, asfalt qilingan, juda ham chiroyli qilingan. Mebel texnikalari hammasi yetarlicha qilingan do'stlar. Mana bu esa dam olish hududi, bu yerdan cho'milib boshqa qilib dam olib, yana yuvinib bolalar bilan o'zingizni og'aynilaringizga o'tirsangiz bo'ladi, ila oilaviy dam olsangiz bo'ladi. Nima deydi? Agarda buni ishxona qilsangiz yoki dam olish hududi qilsangiz, juda ham biznes uchun juda ham qulay bo'lgan joy. Noturarchi joy bino hisoblanadi. Har bir xonaga televizor o'rnatilgan. Mana bu esa yana bitta kishi kuxnamiz.
kuchni mebeli hammasi tayyor, hammasi ishlaydi. Hech qanday kamchiliksiz. Eshik romlari ham juda ham boshqacha rangda qilingan. Yani plastik eshik romlar konditsioner o'rnatilgan. Yuqorida mana bunday chiroyli LED panellardan chiroyli o'rnatib qo'yilgan. Bu yerda yana kirish eshiklari juda ham ko'p. Bu yerda ham mana gilamlar to'shab qo'yilgan. Gilamlar to'shab qo'yilgan. Ha do'stlar. Bu yani prixoj hisoblanadi, yani kirish hududlaridan biri. Bu katyolni tizimi. Katyolni tizimi bir nechta katyolni tizimi. Podvalimizda ham nima deydi? Basseynda nimalar turibdi? Yana bu prixoj. Bu yerda aboylar asvejit bo'lganga o'xshaydi. Mana xonalar. Bu yerda ya'ni lechebniy xona qilsa ham bo'ladi. Lechim yana nima deydi? Nesestralar nimalar bo'lib, shu yerda ukol olib boshqa qilsangiz ham bo'ladi. Shunga mo'ljallangan. Kamera o'rnatib qo'yilgan, konditsionerlar bor. Xonalarning kvadrati juda ham katta. Bunaqa kvadratli xonalar nima deydi? Boshqa nimalarda qurilishlarda juda ham kam va xonalar soni ham 17 ga yaqin. Mana bu to'g'rida ham sal o'zi yo'q. Sanjil ilgari kelganimiz bu holatda emas edi. Polisi yangidan asvejit qilinib, hammasi yangi qo'yilgan. Do'stlar, mana ko'rsalaring bo'ladi. Vabshe dahshat. Like bosasiz, kommentar o'z fikrimizni yozamiz. Albatta, sizlarga qo'limizdan kelguncha biz yangi ma'lumotlar berishga harakat qilyapmiz. Agar savollaringiz bo'lsa, ekranda telefon raqamlarimiz turibdi, bemalol savol bersangiz bo'ladi. Manzil to'g'risida ham yana tushunmagan joylaringizni tushuntirishga harakat qilaman. Mana bu dush xonamiz yana bitta. Endi hammasini sanashga men uspet qilmayman, o'zingizlar sanab olasiz, kimga kerak bo'lsa, aynan shu joy. Mana bu yana bitta xonamiz. Yana bitta xona. Bu yerda bunaqa xonalar juda ham ko'p. Mana yana bitta xonamiz do'stlar. Buni ilgari ham ko'rsatganman, lekin bu holatda emas edi. Hozir juda ham zo'r qilib qo'yilgan. Bu zonamiz, ya'ni yoshlarimiz uchun juda ham foydali bo'lgan joy. Aynan shug'urlanib, gimnastika qiladiganlarga yoki sport bilan shug'ullanadigan insonlarga mana shu xonani bersak bo'ladi. Endi agarda xohlovchilar bo'lsa, buni xonadan sifatida foydalansa, namozxona shunga o'xshagan xona, ya'ni ibodat uchun xona qilib qo'ysak ham bo'ladi. Xonalarimizda lyustralar ham ilingan, ilgari bu lyustralar yo'q edi. Konditsionerlar qo'yilgan. To'g'risi juda ham didan o'sha remont qilib qo'yilgan, asvejit qilingan xonalar. Mana haqiqiy sport zal. Yana bolalar uchun juda ham yaxshi. Bu yerda mana ko'ryapmiz, devorlarimizga ham polkalar qilib qo'yilibdi. Atrofdan ko'rsak bo'ladi. Yoz kunlari mana hovlida maza qilib o'tirsak bo'ladi. Bu qo'shlab qo'yilgan. Ochiladi. Ha, kerak emas ekan. Do'stlar, mana qaranglar-da, bunaqangi ruchkalik nimani hali ko'rganim yo'q, to'g'risi men endi ko'ryapman. To'g'risini aytishga tan olish kerak. Bu maqtash emas. Просто men o'zim endi birinchi marta ko'rganim uchun aytaman. Kaltli ekan ruchkalar. Mana zal, do'stlar. Zalimiz juda ham katta. Bu joydan bassenga chiqsa ham bo'ladi, do'stlar. Mana bassenimiz. Maza qilib cho'milsak bo'ladi. Albatta, mehnatlaringizni qadriga yetib like bosing va kommentar o'z fikringizni qoldiring. Juda ham zo'r. Hammaga ham shunaqa uylar nasib qilsin, shunaqa joylar. Agar pulim bo'lganda o'zim olib qo'yardim. To'g'risini aytaman, bunaqa joyda maza qilib yaxshigina biznes qilsak bo'ladi. Oldingi holatidan asar ham yo'q. Juda ham sifatli qilib qo'yishgan. Do'stlar, endi biz hovlini ham bir ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Bu yerda mana chiroyli gullar qo'yib qo'ygan, ekib qo'yishgan, archalar bor, mevali daraxtlar bor. Ya'ni dam olish uchun juda ham zo'r hudud. Agar puli bor inson bo'lsa, bu yerda o'ziga dacha hisobida ham olib qo'ysa bo'ladi. Narxlar juda ham arzon. Hovlini maydoni 22 sotik deb aytishganda, agar xato qilmayotgan, xotiram pand bermayotgan bo'lsa, 22 sotik edi. Bu hujjatlar hammasi joyida. Bemalol telefon qilib, mana shu joyga xaridor bo'lsangiz bo'ladi. Bu yerda ham bir nechta xonalar bor. Bu xonalarni ham ko'rishga harakat qilamiz. Mana ilgari ko'rgan bo'lsak, bu yerda mana rishotka yo'q, rishotka qo'yib qo'yishibdi va bu yerda ham, ya'ni derazalarni to'sib qo'yishgan. Mana bu, ya'ni keraksiz buyumlaringizni qo'yib qo'yadigan xonalardan biri. Polni atishga qilib gips kardondan yopib qo'yishgan, o'tib plitalar qo'yilgan, derazalarga akva alyuminiy nimalar, forchkalar qo'yilgan, do'stlar. Eshiklarimiz plastik sifatli yumshoq, nima deydi?
sıfatı yakışı bölgen, plastik eşiyle koyup bölgen egen. Burada bir neşte kolonlar koyu yapmız. Bana bu kolonlar kan, müstahkem metaldan, yani ki karkas kılıp, bütonlar kılıp ve kolonlar kılıngan. Albatta hamasi ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana bu joyda ham yana xonalar bor, uni ham ko'rsatamiz. Nima uchun kerak bu xonalar? Mana bu terrasa, yuqoridagi ochiq terrasalardan biri. Bu yerda ham stol stuldan qo'yib qo'yib, bemalol mana bu shabodalardan mazza qilib havo olib, shahardan tashqari hududda o'tirishingiz mumkin. Eng toza havolar bor hudud aynan mana shu joylar bo'ladi. Bilasiz? Bo'l-bo'l bilamiz uni. Hozir ham pastki shaharda. Yani bir yerde ham katta katta xonalar var, bu yaşayış şu mo'ljallangan emas. Bolalar esa dam olish şu mo'ljallangan. Mana bu esa tarket, kirganimizda kattagina hol, bir qo'shi hisoblanadi. Yani mana xona polis linoleum qilinibdi. Oldin bunaqa emasdi. Kattagina zal bo'lsa, bu yerda sport zal qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Yo bir qanaqa bir tadbirlarda mana shu xonadan foydalansangiz bo'ladi. Osma kinoteatrlar qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Do'stlar, juda ham chiroyli bo'lgan hudud. Albatta videoga like, kommentariy qo'shishingizni qoldirasiz degan umiddaman. Xonam polmasa aylanmadi. Xo'p, bu yerda o'zining sanuzeli bor. Mana vishilkalar qo'yib qo'yilgan. Mana sanuzel xonasi bo'lsa, dush va kabina qo'yilgan, juda ham chiroyli. Manzaraga shakldagi kafeni yopishtirilgan. Bu xona nima uchun desangiz, mana bilishimcha bu razvivalka komnata bo'lsa kerak, chunki bu yerda zal bor. Bolalar qizlar ila kim bo'lsa ham mashina kiyimlarini almashsin, o'tirsa bo'ladi. Bitta domofon tizimi ham bor. Aynan kelgan odamni ko'rib, o'sha yerda eshik ochsangiz ham bo'ladi. Albatta, sizlar uchun biz harakat qilyapmiz. Ravontini kuzatishda davom eting. Like bosing, fikringizni qoldiring. Videolarimiz tarqalishida yordam bering. Biz harakat qilamiz, yana ko'proq uylarni ko'rsatishga. Biz yana hovli nimasiga tushib keldik. Bu yerda nima bor edi? Yopig'i, aylanib ko'rsa bo'ladi. Yo'lni ochib ko'rsatasiz. Mana xona esa generator. Generator yana. Mana do'stlar, bitta generator bu ana set ochib qolganda avtomatik bo'ladi. Set ochib qolsa avtomatik generator tizimi ishlaydi. Stabilizatsiyalar bor. Katol yana qatta bor edi. Fiksamasmi katol? Podvalda. Podvalda bor. Ana nimada? Bassin yonidagi xonada. Uni ko'rsatish shart emas. Biz yine taşkardan kichkina gidip eşikimiz bu arada. Şunu kan korsatıp otuşumuz gerekiydi. Çünkü hamalası korsatken yakışık. Kolundan gelince korsattık. Korsatılmaya koyan joylar olsa. O ziz trik gözüne kuruştun. Aynen şu manzaraya geçip gelip korsayız buladık. Bazı yolda korol bollarımız var. Açıp korsat dışarı. Bu bana asas eşiklerimizden biri. Asas eşikler diyelim bitti. Bir yolda hona da var uzun yine. Yani içkere kırıp oturmayımız. Bir yolda uzun hona var. Hazırca işletişken yok. Mana bu hali biz ko'rsatmoqchi bo'lgan eshik edi, orqasi yopiq deyishdi. Bu yerda mana sanuzel nimalari bor. Unvanlik, unitaz, dushxonamiz, filtrlar, nima qilib bergan motorlarimiz bor. Gazonniki bu. Tushunarli. Mana do'stlar, biz qo'limizdan kelgancha ko'rsatdik. Albatta video like, kommentariy bosishingizni qoldirasiz. Videoni tarqalishda bitta do'stingizga yuborasiz. Nima deyim, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ravon deydi ko'rishguncha xayr.